Toshkentning mashhur gulli patalari qanday tayyorlanadi? Dastavval novvoy kechasi xamirlarni tayyorlab qo'yish kerak. Buning uchun birinchi margarinni eritib olishga qozonga qo'yadi. Keyin xamirgichga unni solib, ketidan xamir turish, tuz va quruq sut soladi. Aralashtirish boshlangandan keyin suv quyilib, ketidan eritilgan margarin tushadi. Qarabsizki, 15 daqiqada apparatimiz xamirlarni tayyor qilib beradi. Endi novvoy akamiz o'z kuchlarini xamirga ko'rsatib, yaxshilab mushlab oladi. Xamir dam olishga tayyor holga kelgandan keyin ustidan salafan yopilib, tindirishga qo'yiladi. Tong sahar shahar uyquda, lekin novvoylar emas. Endi yaxshilab tingan xamirlarni bo'laklarga bo'lib, tarozga tortiladi. Og'irlik mezonga to'g'ri kelgach, zuvalalar tayyorlab, eng so'nggi bezash jarayoni boshlanadi. Avval zuvalalarni kunjutga botirib, keyin chiroyli shakl uchun maxsus chakich va bostirmalarni bosib olishimiz kerak. Biz har kuni tayyor nonni ko'rganimizda, buni ortida mashaqqatli mehnat borligini ko'p ham o'ylamaymiz. Balki shuning uchun ham novvoylarning kasbida baraka bor deyshar. Tandir ham ancha qizib qoldi. Endi guldek nonlarimiz tandir bag'riga kirib, 20-30 daqiqa mehmon bo'lib chiqishadi. Qarabsizki, ranglari yiltirab, do'mboqina bo'lib patirlarimiz tayyor bo'ldi. Buni hidini, buni tasvirlab bera olmayman. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying.